Assalomu alaykum. Ha, Sherzodboy. Bahor keldida daraxt ekish bilan mashg'ulmisiz deyman. Nimalar bilan shug'ullanyapsiz? E, assalomu alaykum Assalomu rais bobo, alaykum. Yaxshimisiz? Nima qilyapman? Uydan chiqqan chiqindilarni mana ko'myapman-da. Ko'milmaganda mana yoqib yuboryapman. Nima qilay boshqa? Ko'mish birinchidan bu tuproqqa zarar, yoqish atrof muhitga zarar. Bu qanchalik to'g'ri bo'ladi bu qiladigan ishlaringiz? Har hafta chiqindi yig'uvchi mahallamizga mashina keladi. O'shanga chiqindilarni topshirsangiz bo'lmaydimi? Men chiqindini topshirmayman. Chiqindini ko'maman, yoqaman. Ota-bobolarimiz ham shu ishni qilib kelgan, men ham shuni qilaman. Men chiqindi uchun bir tiyin to'lamayman. O'zingiz ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi? Men ishimga nima qilasiz aralashib? Boring mana qo'shni Sattorni uyida mana kecha janjal bo'lgan, uchastkovoy kelgan. Borib shunga e'tibor bering. Bu uchun javobgarlik mavjud. Javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Sizlarga gapirding nima, gapirmading nima? E, boring. E, assalomu alaykum Sherzodjon, nevaraga nima bo'ldi bu? Bolam nima qildi ko'zingga? Voy! Rais bobo, sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. O'sha kuni bir rais bobo ham asabga o'ynab ketdi. Chiqindini ko'mib keyin yoqib yuborarman. To'g'ri aytgan ekansiz. Bu chiqindini yoqish emas, buni topshirish kerak ekan. Arzimas pulga olib ketishyapti. E, Sherzodjon yaxshi bo'lmabdi-da. Allohim shifosini bersin, tuzalib ketsin loyim. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin bolajonim. Katta yigitlar bugun. Ehtiyot bo'ling Sherzodjon bundan keyin.